строк, мы теряем контроль. Я разгоняю волны в океане твоих милых глаз. Ты скромную улыбку свою от меня прошу не скрой. Моя родная Лейла, лоу, неземная Лейла, лоу. Зачем мне нужен мир, в котором нету места для нас? Мне нужен мир, в котором кроме нас нету никого. Ведь если ты не рядом, все вокруг теряет окрас. Моя родная Лейла, лоу, неземная Лейла, лоу. Платье цвета голого заката дарит мне мотивы, что поет моя душа. Сердце пишет строки, посылая к черту разум, напевая день за днем. Неземная Лейла, лоу. Мы оставим наши чувства далеко за кадром. Берег обнимает потихоньку прибой. Я обниму тебя на фоне голого заката. Моя Лейла, лоу, нежная Лейла, лоу. Ne hikaye anlatır sevgimi, ne bir masal. O güzel gözlerin var ya, beni benden alan. Çünkü en güzel belasın, uykusuz bir rüyasın. Avucumda durup tutulmayan bir sevda. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Ne gülde var senin gibi kokan, ne yıldız var senin gibi parlayan. Çünkü ben sevdalı bir kul, aşkına dua eden hep. Onu sevdiğim gibi sevsin beni Allah'ım. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek Kaybetmek varsa sevgin hep yalan. На душе морозы, но твои глаза меня греют, греют, тают. Морозы, но твои глаза меня греют, греют, тают. На твоих глазах на мели, на мели. Все теперь создал для себя, для двоих. Каждый день, что болью отзывается внутри. Ты со мной, от первой до последней капли сил. Смотри в глаза мои, по любви. Все будет в радости, радости. А я с тобой, кто бы не спросил, от первой до последней капли сил. На душе морозы, но твои глаза меня греют, греют, тают. Морозы, но твои глаза меня греют, греют. На душе морозы, но твои глаза меня греют, греют, тают. Морозы, но твои глаза меня греют, греют, тают. Те же звезды горят, их тупо дарит ей сладкий сон. Укрыв теплом, как вернуть все то, что было медленно убито тобой. И когда найти меня, снова все твои удобные, с каждым днем становишься нужнее. Baby, we both know this is not our time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find a way. Violins playing and the angels crying when the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the love, 'cause all I want is to be loved, and all I care about is you. gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Hemme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Inni demetçek yüreğim minne deyip yılgaran senin. Sada vurdum min bu yüreğimi İzimdeken gitsin dedin mi? Yattan çıkarman yüreği kasap yanıma ken gelsin dedin mi? Hemme günlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Inni nemetsek yüreğim menne deyip yılların sindin. Nerede olsun da yanımda yani edilep ey görürüm seni. Sana tarafta sevgimin yolu senim onu daima beni. Emme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Inni nemetsek yüreğim minne deyip yılgaran senin. Emme gözlerden saylanıp gelip yürek eğlensin. Inni nemetsek yüreğim minne deyip yılgaran senin. Ne hikaye anlatır sevgimi ne bir masal. O güzel gözlerin var ya beni benden alan. Çünkü en güzel belasın, uykusuz bir rüyasın. Avucumda durup tutulmayan bir sevda. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Ne gülde var senin gibi kokan, ne yıldız var senin gibi parlayan. Çünkü ben sevdalı bir kul, aşkına dua eden hep. Onu sevdiğim gibi sevsin beni Allah'ım. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Gülme gülüşüne ben yanıyorum aman. Sevme gitmek varsa sevgin hep yalan. Taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Avvalambor oshlar baxtli bo'lsin, nasib qilsa hamisha to'yib kerak. Ishda o'tirib yuraylik, oshlar kelin bilan baxtli bo'l. Nima deymiz? Kerak esa to'yib kerak. Zeytinburnu borsangizlar to'yib boringizlar. Yor muborak, Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qiz u qo'llariga belanchak. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y. Yor kutgandim seni bir umr, hayotimga to'ldi baxt surur. Qalbimdagi yaraqlagan xush kelding hayotimga. Qalbimdagi yaraqlagan xush kelding hayotimga. Xush kelding, xush kelding, xush kelding hayotimga. Yonimda bo'l, hech qachon ketma, ko'zlarimni intizor etma. Tut qo'limdan hech kimga berma. Xush kelding hayotimga. Xush kelding, xush kelding, xush kelding. Baxtli bo'lsin, bir bo'lsin. O'zi ham sog' Tushdi boshimga. İnşallah mutluluk derim. Allah mutlu etsin. Allah başa götürsün. Allah her zaman böyle şenlik yapsın. Allah hiç kader keder vermesin. Amin. Amin. Eng yomon kunlarimizda mana shunda o'sha Quvvatli olsun. Nasib ina tog'amizga apa kelin kuyov Oshnam baxtli bo'lsin, kelin bilan mutlu bir oila bo'lsin. Halam bilan boboma kelinim, kelin emas, qiz bo'lsin-da. Qiz bo'lsin yani, ishmat ukasi bo'lsin yani. Aynen. Dasturxondan qasam eniga bo'yg'am shu ochiq bo'lsin. Amin. Böğrermiş. Barotni chiqam shunda bujursin-da, shu dasturxonda bujursin. Yumshoq olmasa. Mutluluklar bo'lsin. Abdishim Rahmat işigim, maşrabga ochdim. Allahümme salli Allah mutlu etsin. Allah her zaman böyle daimi mutlu etsin. Daimi böyle olsun. Allah rızası için. Fatiha. Kızını bir yakta da onu. Qilli bo'lsin. Tushirayın demekdek. Aşnaları. Aşnaları qani? Aşnaları qani? Aşnaları. Aşnalar qaçdimi demak? Aşnalar, aşnalar. Aşnalar o'tsin. Qochmaydi, qochmaydi qani aşnalar. Arqaya bo'lgan. Barıp çağır be. Ay, ona bilmem ne. Bo'lag'aylar. Dashka qans qilamiz degan ne ular shib ketdi. Mınalarını tikmep bizden biz kendilerimiz işlemek. Buyurun arqani. Barma aşnalar. Ya kırıyor kırıyor. Yana kız kuvvet kanali. Üşüre üşüre yigitlerden attırdık. Aşılar barma deysizlar. Atışır mı üşüre üşüre? Ava. Yok çağım kaysıda çıkarışağımız ne bildi de Kuyumizdan bu düşerken. Birden oradan yaptı. Apa qo'lini zart ko'rmasin. Apa qo'lini zart ko'rmasin. Kim üşürey? Kuyov üşürey mi? Kelin üşürey. Kuyov, kuyovga qara, kuyov. Gamzaga qara, shu Gamzaga qara, Gamza. Gamzaga qara, shu yaxshiqqa qarang, yaxshiqqa. Kelinmi kuyovmi? Kelin üşürey. Kelin üşürey. Kelin üşürey. Juda kech keldim. Ikkovi üşürey. Ay, kichik. Birovga farzand Aynaga kelib quchoqlab kelmaysan. Ay yetishmay qoldim ya ishga. Umar, Umar bachalar. Umar, Umar shartta shartta berib berib. Ay bo'ldi, arim. Ha, bo'ldi-da, o, Ay arim. Yo'laq yo'lda yaxshi. Maska, Shatakda kelsin. Mana shatakda arimi shu, saçma. Oshlar Biron ot qo'ying, oshnalarni biron ot qo'ying. Endi jildilar endi. Hayt opa. Kelin ketib boryapti. Ha, nimaga? Kelin chiqmaydi. Kelin chiqmaydi, oshnalar. Chiqmaydi. Chiqmaydi-da. Kelin chiqmaydi. Ammamning haqqi bor. Oshnalar kelin chiqmaydi. To'g'ri. Ha, qo'y qo'shib chetilib qolasizlarmi? Kelin chiqmaydi. Tushsin. Voy ammasiga ham. O, ele halasiga ham. Mana halasiga. Menga o'xshab o'xshashadi sen yoqar edim. Daraxtlarda gullar ko'tar oshar edim. Lablarida o'pkim kelar shimxli shakar edim. Shamsi shamsi shamsida meni zikr masti mastida dil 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 divona shamsi shamsi shamsida. Yaşamadığız kalabalık olsa. Hop! Ko'nglim soching tolasidan Aybek sen bolang chiroyli to'xtab Jinsi sham, shamol esa shamoldan Daryo toshsa daryodan Yomg'ir yog'sa yomg'irlardan Tashonaman tashonaman Shamsi, shamsi, shamsidan Meri yasik masti masti dadar dil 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 divana shamsi shamsi shamsida. Dardimni bilmay sevgim yig'lar peshonangda sendir yig'lar yuragingda kimdir yig'lar gapirmaysan gapir jamse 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 jamseda meri yasik masti masti dadar dil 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 divana jamse jamse jamseda. ketdi, ketdi, ko'nglim ketdi, aylanib yurganda Toshkent ketdi. Yaşlı ya. Qachon endi sen bilan uxlashib yuraman, Rasulullah sen bilan hep yuraman, sevgan yoringman bo'laman, sog'inganing man bo'laman. Ko'nglim ketdi, aylanib yurganda Toshkent ketdi, ko'nglim ketdi, aylanib yurganda Toshkent ketdi. Yaşa bakıyorum. Sog'inganim sen bo'lasan, sevgan yoringman bo'laman. Ko'nglim ketdi, aylanib yurganda Toshkent ketdi, ko'nglim ketdi, aylanib yurganda Toshkent ketdi. Qasmi uring to'y davrasin gullating, tez tez qani bo'ling bir o'zingiz ko'rsating. Qasmi uring to'y davrasin gullating, tez tez qani bo'ling bir o'zingiz ko'rsating. Ye bo'ling. Hey! Balalı çağalı nasip olsa. Yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40.000 kere söyledim ah, barikat kurdum cana yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü. Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim. Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, 9 kardeşe değersin neden o güzelim. Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim. Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, 9 kardeşe değersin neden o güzelim. Vay vay. 5 kişi bir araba azer, rakamın ne kaç para ya da papel. Esinti yapma lan neyine bedel, aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey okuma gazel, gitmedim hiç işe sektörüm özel. Sana bir çift lafım var hele bir çömel, harbiden 9 kardeşe değer. Hani dermanım hani dermanım, bize yolla eyle deme bellalım. 2 göz var ikisi de dermanım, Hazer baba vallahi zordayım. Hani dermanım hani dermanım, bize yolla eyle deme bellalım. 2 göz var ikisi de dermanım, Hazer baba vallahi zordayım. Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim. Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, 9 kardeşe değersin neden o güzelim. Vay vay. Yaşlı başında bırak olsun. Su sepilyen şahs palar, su sepilyen şahs palar. Acay beringler gelin geldi, yol beringler gelin geldi. Ter açılgan gül gonçalar, cay beringler gelin geldi, yol beringler gelin geldi. Geldi gelin kadam basıp, geldi gelin kadam basıp. Giyo törege münasip, giyo törege münasip. Dostlar salın çihre açıp, cay beringler gelin geldi, yol beringler gelin geldi. Geldi geldi geldi, cay beringler. Ay bakkala, ay bakkala. Gelin bol nasip kısa. Şu peynime yakşı qarab, iyi şu cavday mulayim bana bu. Nasip kısa bağıtlı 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 Kayna kaynatama bir bağlı, kayna kaynatama bir bağlı. Kuyov emas nasipsa u yoqqa ol bo'lsin, kelin emas nasipsa bizga qiz bo'lsin. Amin. Hamsida shirin bo'lganimiz. Arkada bekarlarga bering. Javonlardan ham angizlar. Angizlar. Oshnalarga bering. Bering oshnalarga, hammalar. Oldular bugün peyvendi, Görgeyler koşa farzatlı. Cay beringler gelin geldi, yol beringler gelin geldi. Toydan toylara ulansın, toydan toylara ulansın. Anacan madhin kuylasin, anacan madhin kuylasin. Rakkasa kızlar oynasın, cay beringler gelin geldi, yol beringler gelin geldi. Geldi geldi geldi, cay beringler gelin geldi. Geldi geldi geldi, yol beringler gelin geldi. Cay beringler gelin geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid ve lam yulad ve lam yekun lehu kufuven ahad. Allah'ım шығына екі ұлғанам мынан келінім, меңа келін емес қыз. Ұлымам құда тарапқа күйеу емес ұл болсын. Құдайжан қошқандарымнан қош шәкәрісін. Ата енесіге, елі жұртыға, ағайын қарындашларға вападар келін күйеу болсын. Құдайжан қош шәкәрісін. Тойларымыз сақ аман, яқшы ғана өтсін. Елдің алды болып жүрсін. Жеттім деп жығылмасын, таштым деп төгілмәсін. 74 мың түрлі әліметтің біреуге гіріптар болмасын балаларым. Көрініп келеткен, көрінмей келеткен баладан, бәтәрдан, сұқтан, хәтәрдан Құданың өзі қорып, һәмше жеңі менен желпіп жүрсін. Аллахым. Амин иншалла. Bugün bo'laling sad bugun, qayg'ini yad edeling bo'ling sadiyat. Tant edin qaldırıp elleri, qayradıp dilleri aydım aytalin. Üstün dasında her gün Da birinchidan sog'lik bo'lsin, ma'nodaylar. Qizimizdan kuyovimdan baxtli bo'lsin. O'g'li qizi ko'p bo'lsin, nasib bo'lsa hamisha to'y deb, quda qudag'ay deb qatnashib, dasturxonlarimiz yillab o'ynab o'sib hamisha qatnashishda bo'layapti. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytdın, Sadıyan tarlar sanıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Уже который год не интересен двор, звонит мне домофон, грустный серый тон, дома босиком, мысли далеко, вытащит из комы знакомое алло. Эй, погоди, постой, почему в твоих глазах покой? Почему я сам не свой? Зачем ты с ним, а я, а не стой? Я потерял самоконтроль, какой ценой вернуться мне в строй? Ты нужна мне, будто больному настой. Осадует сидели, он зараз geldim ona. Который день лишила жизнь огней, меня убила, как забыла обо мне. Движет мною лень, мысли на дне. С тобой невыносимо было, но без тебя вдвойне. Вот дилемма, корни запустила тупо проблема. Глаза пусты, но по телу дрема. Унесла меня в лирику эта тема. Ответы на вопросы для тема. Мне нужен детокс помимо дыма. Как не забыть твое имя? Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin kechmayman birdan. Axir senla tirikman ishon, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoningdaman nima bo'lsa ham. Ishqsiz qadam tasholmayman hech, tushun hatto yasholmayman. Koinotlar orasida eng go'zal sensan, eng go'zal sensan. Baxt qasriga birga yetamiz, bor g'amlarni yengib o'tamiz. Ketar bo'lsak birga ketamiz, yoningdaman nima bo'lsa ham. Growing tired and weary, brown eyes, trying to feel your love through FaceTime. Symphonies of dreams and highlights, caught up in this crazy fast life. But baby, you're not here with me, and I keep calling, calling, keep calling, 'cause now my heart awakes to the sound of silence, and it beats to the sound of silence, and it beats. ocean, no one here to save me drowning. 'Cause baby, you're not here with me. And I keep calling, calling, keep calling, 'cause now my heart awakes to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. Now my heart awakes to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. I know I'm stronger and I'm capable. I know it's all in my head, but I keep calling, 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 calling. Now my heart awakes to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. Now my heart awakes to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. And it beats to the sound of silence. Bugundir shu sana, xursandchilik tantana, oilaviy an'ana, to'ylarimiz chiroyli. Keling do'st dugonalar, bo'laylik parvonalar, yangrasin taronalar, kuylarimiz chiroyli. Ah xolalari o'ynasin, tog'alari o'ynasin, amaki ammalari, hammalari o'ynasin, momolari o'ynasin, dodalari o'ynasin, davraga to'ldirib fayz, hammalari o'ynasin. Lay lay la la lay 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 la la lay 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 la la lay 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 la la lay lay. Baxtdan daraklar, hayajonda yuraklar, qalbimizda tilaklar, o'ylarimiz chiroyli. Dasturxon shohonadur, diydorga bahonadur, eng fayzli to'yxonadur, joylarimiz chiroyli. Ah xolalari o'ynasin, tog'alari o'ynasin, amaki ammalari, hammalari o'ynasin, momolari o'ynasin, dodalari o'ynasin, davraga to'ldirib fayz, hammalari o'ynasin. Ah xolalari o'ynasin, tog'alari o'ynasin, amaki ammalari, hammalari o'ynasin, momolari o'ynasin, dodalari o'ynasin, davraga to'ldirib fayz, hammalari o'ynasin. Lay lay la la lay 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 la la lay. O'ylarimiz chiroyli. Dasturxon shohonadur, diydorga bahonadur, eng fayzli to'yxonadur, joylarimiz chiroyli. Ah xolalari o'ynasin, tog'alari o'ynasin, amaki ammalari, hammalari o'ynasin, momolari o'ynasin, dodalari o'ynasin, davraga to'ldirib fayz, hammalari o'ynasin. qadrim. Fursat g'animatdir shoh satrlarla, bezamoq chog'idir umr daftarim. Bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaklaringiz bilan san'atkorlarimizning yor-yor sadosi ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Kelin boshga ibo bilan kelibdi, kuyov tura yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Quyo bilan xurom aylab, ibo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, ibo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, hayo bilan kelibdi. Osmondagi yulduzday, qoshu qora qunduzday, dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kuyov ko'ra bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin-kuyovlar davramizga, to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Aziz do'stlar, albatta to'yimizni an'anamizga ko'ra kelin salom bilan boshlamoqchimiz. Kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, qabul qiling parvardigorimga salom yor yor. Qabul qiling parvardigorimga salom yor yor. Malakullarning yo'lida joy namozi qo'lida, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, qabul qiling bobojonlari sizga salom yor yor. Qabul qiling mamajonlari sizga salom yor yor. Erga katta qo'y bergan, to'yda katta qo'y so'ygan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, o'g'il tug'ib kerilgan, sevgilishga berilgan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, qabul qiling qaynonasi Qurbongul xolamiz hurmatiga bitta qarsaklar bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin. Sizga salom yor yor, qabul qiling qaynonasi, sizga salom yor yor. Oshga toshgan tirikday, qosh ko'zlari tirikday, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, qabul aylang. Qayin akasi Atamuratjon, Muhammad tezasi, tog'ajonlari, qayin akalari, qayin ukalari, jizzalari, sizga salom yor yor. Qabul aylang akajonlari, sizga salom yor yor. Bozorma bozor yugurgan, kelin sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'adi, qabul Albatta kelin salomimiz davom etyapti mana shu yerda. Bizning bugun bag'rimizga yarashib turgan kelinimiz bo'lgan Layloxonni baxti voyaga yetkazgan, dunyoga keltirgan otajonisi, onajonisi mana shu davramizda Layloxon ota-onangiz uchun bir egilib ta'zim qilsangiz, ota-onalarning sovg'alarini topshirib qo'ysak. Hamda kelinimizning akajonisi davramizda mana akasi tomonidan atalgan sovg'alarni topshiramiz. Bitta ajoyib ta'zim qiling Layloxon. Mehmon kelsa xush degan, mehmon xona xush degan. Zulfan opamizni hurmat qilib kelgan dugonalari Gulsara opamiz, Xatija opamiz hamda Xirmiz xolasi, sizlar uchun mana shu kelin salom qabul qilingizlar. Qabul aylang xolajonlar, sizga salom yor yor. Bor bo'ling, omon bo'ling xolajonlar. Rahmat. Yigitlarning sardori, kelinimizning hayroni, kelin salom ibo bilan egiladi. Qabul aylang kuyovlar, Ishmurodjon akamiz, sizga salom yor yor. Rahmat. Qo'sha qaranglar. Qaranglar Ishmurodjon ajoyib dilroz qarsanglar ostida kelinimizning oydek yuzini ochib qo'ysangiz. Bitta qarsanglar bo'lsa kelinlarimiz uchun. Rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. O'rtadagi mehmonlar chetga chiqingizlar iltimos. Navbatimizda faqat kelinjonlar qolsin. Hozir birinchi qo'shig'imiz kelinjonlar uchun. Marhamat qilib yoshlarimizni valsga taklif etamiz. I wanna be your vacuum cleaner, breathing in your dust. I wanna be a Ford Cortina, I will never rust. If you like your coffee hot, let me be your coffee pot. You call the shots, babe, I just wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. Let me be your lucky meter, and I'll never run out. Let me be the portable heater that y'all get cold without. I wanna be a steady lotion, hold your head in deep devotion, at least as deep as the Pacific Ocean. I wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. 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 Osmonga ham yetsin navosi, o'zgarib ketsin ey ob-havosi. Bir kelib dunyoga shodlik qo'yar. O'ynay onam, jannatim o'ynay, yana qachon o'ynaysiz bir to'y o'ynay. Onajon o'ynay, farishtam o'ynay, farzandsizni kerak kelib o'ynay. O'ynay onam, jannatim o'ynay, yana qachon o'ynaysiz bir to'y o'ynay. Onajon o'ynay, farishtam o'ynay, farzandsizni kerak kelib o'ynay. Onajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin, omon bo'lsin, bitta qarsanglar bo'lsin onajonlar uchun. Kelin-kuyovlar baxtli bo'linglar. Sizlarni dunyoga keltirib, baxtivoyoga yetkazgan mana shu onajonlaringizga ming ta'zim deb qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Qani endi asta-sekin kelin-kuyovlarimizni o'zlarining joylariga kuzatib qo'yamiz. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Hamrayevlar hamda Tangirovlar oilasini hurmatlab, izzatlab kelgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlarimiz. Azizlar, mana ko'rib turganimizdan ushbu oqshom ikkala xonadonda, ikkala oilada ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Eshmurat ukamiz bilan Laylo kelinimiz. Alloh bersin deymizda. Aziz do'stlar, bugungi ikkala yoshning Eshmurat bilan Layloning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni, shaxsan bugun o'zining ukajonlari uchun Turkmanistondan tashrif buyurgan mehmonimiz Eshmuratjonning Yunus akasini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Yunus aka, keling, marhamat qilib yoshlarimizning bugungi to'ylarini ochib bersangiz. Boshingizni baxtiga g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Qani marhamat akasi. Assalomu alaykum. Bugun Eshmurat akamizdan, Laylo kelinimizning nikoh kechasida o'tiribmiz. Ularda sababchi Samir akamizdan, Qurbon chechamning Samir akamdan, Qurbon chechamning o'g'illari, farzandlari, Shukr akamizning Zulfona xonim, Ikmoch xolaning to'ylarida o'tiribmiz. Shu yoshlarga baxt tilayman. Narsa baxt bo'lib, bola chaqali bo'lib, qancha to'ylarda o'tirdik, endi to'ylarda deb, qancha to'ylarda, yaxshi kunlarda qatnashsin deb. Mehmonlar sizlarga kelganingizga katta rahmat. Dasturxonda noz ne'matlardan to'yni yaxshi o'tkazaylik. Shu to'yda ochiq e'lon qilamiz. Rahmat kelganlar. Ay, yashang, rahmat Yunus aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Eshmuratjon bilan Layloxonni dunyoga keltirgan ona-onalari, ota-onalari shunday niyat qildirib qiladi. Biz ham farzand ko'rsak, to'y qilib elimizning oldidan o'tsak deb, bugun esa ushbu niyatlarga erishib, barcha qavm qarindoshlarni, yor va birodarlarni mana shu yerga chaqirib, elga dasturxon yozib to'y bermoqdalar. Demak, ushbu xonadon sohiblari bo'lgan Qurbongul xolamiz, Hamra jizzamiz, Zulfin opamiz, Xudoy shukur jizzamizni to'y egalari, sizlarga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'ymoqchimiz. Doimo mana shu to'ylarda nevara, chevara suyib sizlarning xonadonlaringizda shunday to'ylar davom etaversin demoqchimiz. Aziz do'stlar, yana bir bora hammalaringizga bugungi to'yimizga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'linglar degan asta-sekin qo'shiqqa navbatni yo'llamoqchimiz. Bugun sizlar uchun Istanbul shahri bo'ylab o'zining xushovoz ovozi bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Kamoljon Shaulov kuylaydi. Hamda Kamoljon bilan sizlar uchun birgalikda xizmat qilamiz azizlarim. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günümdesin, kötü gündesin, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. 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 Çarbağı bağla, çınar belende. Çarbağı bağla, çınar belende. Labam yarım şirin can, labaş rıkandı. Labam yarım şirin can, لباش خنده. چرباغی بالا، چنار بلنده. چرباغی بالا، چنار بلنده. لبا میارم شیرین جان، لباش نگفتی من یاری دارم، رفتی نگفتی من یاری دارم، در شهر کولا شیرین جان غمخوار دارم، در شهر کولا شیرین جان غمخوار دارم. چارباغی بالا چینار بلنده، چارباغی بالا چینار بلنده، لبانی یارم شیرین جان لباش خنده، لبانی یارم شیرین جان لباش خنده. اولاد جوانی باید بدانی، اولاد جوانی ای باید بدانی، این دنیا درود جورن جان باید بدانی، این دنیا درود جورن جان باید بدانی. چارباغی بالا چینار بلنده، چارباغی بالا چینار بلنده، لبانی یارم شیرین جان لباش خنده، لبانی یارم شیرین جان لباش خنده. Aydın yarım ışkınlar iriye eyveraya Mariana bediye oldu dara, aydın şirin canım avara. Yürük zara erkim yok sabrıma gelse yara, nur parlab ömrüme zülfü tara, bağladım ömrüm beni. Gerdenimde daşanı men bu halıma seret. Razı bolay yürek yanıp dur. Bakanma kara gözleri dumup durun nişanı men. Bu aşığın söygü yükün gerdenimde daşanı men bu halıma seret. Razı bolay yürek yanıp dur. Давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Let's go. Qani iniga ching, yuraklari aching, fikra batib chung, gurlatmadi iching, iyib iching tansaga ching, qiymallasin beden hem saching, önkü so'nggi qayg'ularni nachil, size berdi deymiz hech kimga ching. Qani qo'shilsa sen chayxona, bu chayxona dal tanxona, gel hezil tag'imin datmana, hovliqma uya qaytmana, yana guljak bo'l, tasa joljak bo'l, bu tasing to'lqinga qo'shiljak bo'l, hezillikdan o'z payingni aljak bo'l, seni medil hemeyali bo'ljak bo'l. Endi şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 şeydip. Inni saadetini hareket, qani gel unga harakat et, farqi yo'q sog'mi yoda chep, qiymalı bedeningni titret, turmushligi yap, o'z tansingni tap, bile qaytalab, ye, ye, size sevzarep beriyin o'qab, bilsang qaytalab, ye. Şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 o'yna yana şeydip, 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 şeydip. Her yanımda gördüm şeyler, her birinde gözlerinde. Sol yanımda boşluk hissetti, yanımda bir şehirler. Ben seninle bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, Ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli chiroyli. Shamol esa shamoldan, daryo esa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irdan, rashk qilaman rashk qilaman. Chanze chanze chanze, meri masti masti chanze chanze chanze, chanze chanze chanze, masti masti chanze chanze chanze, chanze chanze. Uchun. to'y egalari tomonidan ham yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun chiroyli prizlar qo'yildi. Albatta ushbu prizlarni to'yimizda jo'shib o'ynagan mehmonlarimizga to'ydan xiyonat qilib topshiramiz. Aziz do'stlar, albatta mana shunday yaxshi kunga, to'yga, bayramga bizning xalqimiz yaxshi niyatlar, yaxshi orzular, sovg'alar bilan tashrif buyuradilar. Demak, mana shunday sovg'alar bilan kelgan mehmonlarimiz, kelinimiz Layloxonning onajonlari, Zulfin opamizni hurmatlab kelgan dugonalari Xaticha opamiz, Qirmiz opamiz, Gulsara opamiz tomonidan ajoyib sovg'alar bor. Hozir davraga Zulfin opamizni bir taklif qilsak, marhamat qilib kelib, o'ynab ushbu dugonalaringiz tomonidan atalgan sovg'a salomlarni qabul qilsangiz, biz esa Kamoljon bitta ajoyib qo'shiq ijro etamiz mana shu opalar uchun. Toshkentda Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yora yeting. Salomat bo'lingizlar. Albatta sizlarning ham to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Aziz do'stlar, endi esa mana shu davramizga qo'yilgan prizlarni o'z egalariga topshirishga ijozat bermaysizlar. Hozir davramizga mana ustozimiz Shirin Kabulovaning dugonalari davramizni chiroyli qilib bezatib berdilar. Zuhra opamiz, Gulzar opamiz, Nargiza, Aysahat opamiz, Sayyora opamiz, Charjudan kelgan Oya opamiz bor ekan. Jamila yangamizni birgalikda prizga taklif qilamiz. San'atkorlar mana shu mehmonlarimiz uchun soz bo'lsin. Endi qutog'aylarimizdan Mohira, Elmira, Chinora, Munira, Shahnoz, Dinar va Mavluda mehmonlarimizni taklif qilamiz. Qani marhamat davraga san'atkorlar soz bo'lsin. Nargiza hamda Nilufar. Sizlarni davraga taklif etamiz, Nazgul opamizni taklif etamiz davraga. Qani san'atkorlar soz bo'lsin. Nilufar, Nargiza. Nazgul opamiz keling. Rahmat sizlarga. Barchalaringizning to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Doimo mana shunday to'ylarda o'ynab beringizlar. Endi aziz do'stlar, mana shu yerda kelinimizning bitta dugonasi bor ekan. Lachin do'stlar, kelinimizning davramizda bor bo'lsa, sizni marhamat qilib to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Keling. Hamda mana Lachin dugonasi tomonidan bitta oltin uzuk sovg'asi. Laylo kelinimiz qabul qiling marhamat, san'atkorlar soz bo'lsin. Sovg'a salomlar qutlug' muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Do'stligingiz abadiy bo'lsin deymiz. Do'sting bo'lsa, teng bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda doim hamrohing bo'lsin. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin deya to'yimizni davom ettiramiz aziz do'stlar. Mana davramizga hozir tog'alari bizning elimiz uchun xizmat qilib kelayotgan Duman Bulut organizatsion Roman ukamiz bilan Xayrullo ukamiz tomonidan 200 lira pul prizi eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun qo'yildi. Romanjon, Xayrullo, ishlaringizda omad tilaymiz. Sizlarning ham to'ylaringizga qaytsin. Mana shu yerda opajonlarimizning talablariga binoan, iltimoslariga binoan to'yimizni muhabbatim qo'shig'i bilan davom etamiz. Barcha mehmonlarni o'rtaga taklif etamiz. Marhamat. Kelinimizning xolalari uchun. Kimlar, kimlar ayıp bilmeyler. yoshlarim tugaymaydi, ishq o'tida yonaymaydi, ezguliklar yashaymaydi, sizga bo'lgan mehrim tufayli. Ko'z yoshlarim tugaymaydi, ishq o'tida yonaymaydi, ezguliklar yashaymaydi, sizga bo'lgan mehrim tufayli. Sahrolarda qolib ketsam ham, hafta oylar yillar ketsam ham, orzularim bosh etsam ham, dil iltifot bozim tufayli. Yo'q yo'q demagin, sevgi yo'q demagin, qalbimga muhabbat bo'lsin yor yor. Yo'q yo'q demagin, sevgi yo'q demagin, qalbimga muhabbat bo'lsin yor. Toki borman, qilurman vafo, sizsiz menga qorong'u dunyo. Qo'shiqlarim yuragimda joy, muhabbatim ishqim tufayli. Toki borman, qilurman vafo, sizsiz menga qorong'u dunyo. Qo'shiqlarim yuragimda joy, muhabbatim ishqim tufayli. Sahrolarda o'chib borarmen, misli shamol bo'lib borarmen, qalb otashim yoqib borarmen, muhabbatim ishqim tufayli. Yo'q yo'q demagin, senga yo'q demagin, qalbimga muhabbat bo'lsin yor yor. Yo'q yo'q demagin, senga yo'q demagin, qalbimga muhabbat bo'lsin yor. Qaysi Hey! Sherim hali chalasi bor, men tengilar bolasi bor. Oshnalarda ikkitadan bor, men qachon uylanaman? Sherim hali chalasi bor, men tengilar bolasi bor. Oshnalardan ikkitadan bor, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Ko'cha-ko'yda bir o'zim aylanaman, jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Zeriksam ko'cha-ko'yda bir o'zim aylanaman, jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Yetar endi xayol surish, tunlar har xil tushlar ko'rish, jonga tegdi bo'ydoq yurish, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Saçlı, dördüm. Sanatkorlar soz bo'lsin. Endi to'yimizda albatta tort vaqti kelib yetdi. Kelin kuyovlarimizni davramizga bir taklif etsak hamda tortni davraga keltirsalaringiz. Arkadaşlar pastayı alsak ortaya. Eshmurat, Laylo, marhamat, sizlarni davramiz o'rtasiga taklif etamiz. Kelingizlar. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz, chinordek uzoq bo'lsin sizning yo'lingiz. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u hasrat izlasa-da uyingizda topmasin. Ostonangiz xatlar o'tsin. Mehr ila muhabbat sizga doim hamroh bo'lsin. Shodlik, tinchlik, baxt, omad. Baxtli bo'ling yoshlar. Pastayam o'yinchoqlar. Qani kelinimizning ota-onalari, kuyovlarning onajonisi, kelin kuyovlarni yoniga taklif etamiz sizlarni. Ushbu turmush yo'lida sizlarga baxt va omad yor bo'lsin. Baxtingiz, sevgingiz abadiy bo'lsin. Hozir esa oldinlaringizda bezatilgan ushbu shirinlik tortini kesishga sizlarga ruxsat etamiz. Marhamat. Marhamat, kelin kuyovlar. Hayotlaringiz tort kabi shirin bo'lsin. Sharmansilik jo'shqinli bo'lsin. Bir-birlaringizni sevib, sevilib yashangizlar. Baxtli bo'ling. To'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz uchun qarsaklar bo'lsin. Xayrlashing. Saxiy mulkdor edi bobolarimiz, andishali edi onalarimiz. Ularga o'xshasa farzandlarimiz, ot izin bosuvchi toylar ko'paysin, go'zal yurtimizda to'ylar ko'paysin. Chanqasang suv so'rab soyga borasan, zor qolsang madadli boyga borasan, toy harnoy bor bo'lsa qayga borasan. Ilohim dunyoda boylar ko'paysin, go'zal yurtimizda to'ylar ko'paysin. Bugungi aytilgan barcha orzular, niyatlar hosil bo'lsin deb kelin kuyovlarimiz sha'niga qadahlar ko'tarilsin. Davrani tutadi galla yor yor, qadahlar jarangi etadi parvoz. Mustaqil hayotning eshigin chertar, bir umr asrashgan ikki cho'l ovoz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Qadahlar ko'tarilsin. O'rtadagi mehmonlardan biroz kengroq olaylik. Iltimos, yigitlar, qizlar. Muzikani biroz pasaytiraylik. O'rtadagi mehmonlar bir o'rtani kengaytiringizlar, iltimos. Yigitlar, qizlar, o'rtani bir kengroq olaylik. Eshmurodjon, Laylo kelinimiz, bugun mana sizlarning baxtingiz, sevgingiz simvoli bo'lgan nikoh uzuklaringizda ushbu guvohlarimiz qatnashishidan sizlarga taqishga ruxsat etmoqchimiz. Marhamat, qarsaklar bo'lib tursin. Baxtli bo'linglar. Sevgingiz abadiy bo'lsin. Ushbu nikoh uzuklaringiz sizlarni bir-birlaringizga, bir umrga abadiy bog'lab tursin. changed when you came along. Oh, and there's a couple words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I thank the Lord for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart, I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all you do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple words I wanna say. For the rest of my life, I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart, now that you're here in front of me, I strongly feel love. And I have no doubt, I sing it loud, that I will love you eternally. Honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart. Ikkinchi valsimiz oshnamizlar uchun. Kim olgan bo'lsa, Istanbul shahrining eng yaxshi artistlaridir. Chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim tunga aylana boshlab, ko'zimga rasmlar, olmasin yoshlar, umrning dori, qo'limning zori, tanga o'zingsan, jonim. Rahmat davramizdagi o'yinchilar, sog' bo'lingizlar. Aziz do'stlar, mana hozir albatta bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Lekin an'anamizga ko'ra mana shu kelinimizning qo'lidagi gulni otish kerak ekan. Shuning uchun davramizda turmushga chiqmagan qizlarimiz bor bo'lsa, uylanmagan yigitlarimiz bor bo'lsa, davraga kelingizlar. Qani 1 2 7 ketdi. Barakalla. Qismat. Ha, yashang. Barakalla. Mana shu yigitimizga baxt, omad yor bo'lsin deb qolamiz. Barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarimizga hamda Figaro düğün saloni xodimlariga çok teşekkür ediyoruz. Hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Mana shu gulni olgan juftimizning ham to'ylari 17 fevralda ekan. Hammalaringizni kutib qolamiz. Yunus aka, keling to'yni jonlaymiz endi. Mehmonlar, deganlarimiz rahmat hammalaringizga. To'yimiz yaxshi o'tdi. Rahmat hammalaringizga. Nasib qilsa hamisha shunday to'ylarda, hammamiz shunday kunlarda qatnashib yuraylik. Rahmat hammalaringizga. To'yimizni javob e'lon qilamiz. Rahmat hammalaringizga deganlaringizga. Ishmat ukam bilan kelinim baxtli bo'lsin nasib qilsa, vaqti va qonun uchun endigi siz shu nimalar beshik to'ylarda, zotlarda narsa o'tirib nima qilib eng yaxshi kunimiz shunday shunda hamisha Xudoga yaxshi kunlarda qatnashaylik nasib qilsa. Rahmat, iloyo aytganingiz kelsin. Aziz do'stlar, Hamrayevlar xonadonida ham, Tangirovlar xonadonida ham to'ylar to'yga ulashsin. Bobolari, momalari, nevara, chevara suyib, mana shu ikkala yoshning baxtiga, taxtiga quvonib yursinlar. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan huzur topib baxtli bo'lsin ikki yosh, sevgisiga bir umr ahdi bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib bolalari ko'p bo'lsin. Rohatin nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin. Shunday to'yxonada azizlar deb to'yimizga yakun yasaymizda yor yor sadosi ostida kelin kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz. Had a feeling it won't last long. You be bringing other girls home. You get tired of my face and I'll be the one left chasing. Oh, I've been drinking all this pain away, wasted away before midday. Isn't it so easy to let go? Tell me now, what am I fighting? Isn't it so easy to let go? How can you say your love is gone when it was never really there? Yeah, yeah. Oh, I've been trying to hold on, knowing you will never care. Yeah, yeah. Her love's gone. Her love's gone. There were tears in her eyes. Sat and I listened, she complained and she cried. Swore it was passion, but I thought it was pride. Better the bridesmaid who thought that she made better the bride. She was stationary, train dragging the floor. All's fair in love, but is it ever in war? And if it ain't fair, who do you complain to? Ref ain't the goalie girl, he ain't gonna save you. If there's only one God, why I gotta pray to? If we're meant to be, then why I gotta chase you? She can't answer, tongue tied up proper. Acting she could go in for an Oscar. Sick of this, call the doctor, or the medic, or the surgeon. I'm feeling better, but the situation worsens. Cause now you've changed, I'm not on what I was on. Even with a tom-tom, I couldn't find where love's gone. Your love is gone when it was never really there. Yeah, yeah. Oh, I've been trying to hold on, knowing you will never care. Yeah, yeah. Her Let me see that you're hurting. Don't wanna let you leave in peace. I need to know it was worth it. Isn't it so easy to let go? Tell me now, what am I fighting? Isn't it so easy to let go? How can you say your love is gone when it was never really there? Yeah, yeah. Oh, I've been trying